borliqning o'zgarmas qonunlari. Ilmning asoslaridan biri shuki, tabiiy haqiqatlar o'zgarmasdir. Ishonchli dalil bilan sabit bo'lgan haqiqat barcha vaqtlarida haqiqatligicha qolaveradi. Bu narsa Qur'oni Karimda Fotir surasida ta'kidlab o'tilgan. فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ فَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا Ular faqat ilgarigilarning sunnatiga intizor bo'lmoqdalar, xolos. Allohning sunnatiga hargiz badal topa olmassan. Allohning sunnatiga hargiz o'zgarish topa olmassan. Alloh taolo Rum surasidagi oyatda la tabdila li xalqillah degan. Allohning yaratganini o'zgartirib bo'lmas. Bu oyatlarda tabiiy qonunlar va Allohning qilgan ishlari o'zgarmasdan o'z holicha sobit qolajagi ochiq-oydin aytilgandir.